Burdim O'zbekistonga. Mana hokimiyatni oldida mi? Bola chaq yolg'iz onaman. Ishsiz yuribman 5 oydan beri kreditorlar kelyapti uyimga bostirib O'zbekistonni. Prezidentni farmonini bir tinga ilmaydigan hokimlarni ham men tupurdim, hammasiga tupurdim. Kim huquq berdi prezidentni farmonini buzishga? Majidovni qarorini o'zgartirishga? Nimaga asoslanib bular monopoliyaga yo'l qo'yyapti? Qani haqiqat O'zbekistonga? Haqiqat yo'q O'zbekistonga. Mana Qashqadaryo viloyati hokimiyatini oldida. Barcha aziz tomoshabinlar, sizlar bilan men Safarov Abdulmajid, siz Akbar TV kanalini ko'rib turmoqdasiz. Aziz tomoshabinlar, meni noldan kuzatib beruvchi insonlarga men ko'pincha Bobomurod Hamdam haqida mavzuni olib chiqdim. Shunday ekan, videoroliklarni ko'p qo'yganim uchun ko'pchilikdan so'radi, sizlarga bundan boshqa mavzu yo'qmi? Boshqa yo'qmi? Sizlar O'zbekiston haqida yangiliklar olib chiqinglar, O'zbekistonda gaz sovet haqida videorolik qilinglar degan insonlarga Xudo xohlasa bugungi videoroligimiz shu haqida videorolik bo'ladi. Yana ham boshidan aytib o'tishim kerakki, shu O'zbekistonda yaxshi oyliklik ish bo'lsin degan va gaz sovetdan problema bo'lmasin va boshqa narsadan problema bo'lmasin degan insonlarga ushbu videorolik bo'ladi. Sizlardan so'raydiganimiz faqatgina yetarlicha joylarga yetib borishligi uchun, ko'p insonlar ko'rishligi uchun bittadan like so'rab qolamiz, hamda shu kanalga obuna bo'lmagan bo'lsanglar kanalga obuna bo'lib qo'yinglar albattaki. Keyin ham chet tilga qochib ketib bizga farqi yo'q deb turgan insonlarga xohlaganlar ko'ringlar, sizlarga qiziq bo'lsa xohlamanglar ko'rmanglar, bu inson faqat O'zbekiston fuqarosi va O'zbekistonda yashovchi insonlar uchun bo'ladi bu videorolik. Qo'llab quvvatlaysizlar degan umiddaman, bo'lmasa videorolikni ko'rishga davom etamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'ling. Assalomu alaykum. Ana Yakkabog' tumanidan Qarshi shahriga ertalab soat 9:00 keluvdim. Soat 12:00 birga o'tyapti vaqt. Bironta ishim hal bo'lmadi. Hokimiyat oldiga kirdim, hokim buvamiz ko'p uzrli sabablarga ko'ra yo'q ekanlar. Lekin hokim buvaga taalluqli ish emas edi. O'zimizni boshqarmamiz kasblar kollejlari sistemasi bo'yicha edi. Mana kelib 5 oydan beri sarsonman. Oliy ta'lim vazirligigacha bordim. Xullas, tupurdim O'zbekistonga. Mana hokimiyatni oldida mi? Bola chaqam 4 ta qizim bor, yolg'iz onaman. Ishsiz yuribman 5 oydan beri kreditorlar kelyapti uyimga bostirib. Tupurdim O'zbekistonga. Prezidentni farmonini bir tinga ilmaydigan hokimlarni ham men tupurdim, hammasiga tupurdim. Kim huquq berdi prezidentni farmonini buzishga? Majidovni qarorini o'zgartirishga? Nimaga asoslanib bular monopoliyaga yo'l qo'yyapti? Qani haqiqat O'zbekistonga? Haqiqat yo'q O'zbekistonga. Mana Qashqadaryo viloyati hokimiyatini oldida manman. Hech kim hech kimni eshitmaydi ham, istamaydi ham, xohlamaydi ham. Rost shunday ekanmi? Tupurdim O'zbekistonga. Qani? Tupurdim. Ming martalab tupurdim. Qani haqiqat? Yo'q haqiqat. Qachon urasan, qachon so'kasan, yaxshi gap bilan birontasi bitmaydi. Prezidentga ham aytaman shu gapni. Prezident bu, chiqardingizmi qaroringizni? Kerak bo'lsa bajaring. Bajarmasangiz bajartirtiring. Bajartirolmasangiz nima qilasiz qaror chiqarib? Nima qilasiz farmon chiqarib? Obro'yingizni to'kib. Prezident bu, qayerga qarayapsiz? Men sizga qanchalar ishonuvdim? Bilasizmi? Qanchalar men xursand bo'luvdim sizdan. O'sha vaqtda. Tupurdim O'zbekistonga. Ozodlik eshitsin. Butun bir O'zbekiston eshitsin. Butun bir respublika eshitsin. Chet davlatlar ham eshitsin. Hammasi mana, men viloyat hokimiyatini oldidanman. Mana. Qaror chiqarasizlar, farmon chiqarasizlar. Bu nima uchun? Xo'ja ko'rsinmi? Qani berga yolg'iz onalarni qo'llab-quvvatlash? Qani oliy ma'lumotlar ish bilan ta'minlash? Ayol ekan, orqasi yo'q ekan, ezilish kerakmi? Ezilish kerak bo'ladigan bo'lsa tupurib tashlab chiqib ketaman O'zbekistonni. Mayli, chetga gado bo'lay. Lekin chetga gado bo'lmayman, shoh bo'lib yashayman. Ballarim ustiga kiyimi yo'q. Bolamni kurtkasini kiyib chiqib kelyapman hoziman mana shu yerga. Ha? Bu nima degani? Undan ko'ra chet davlatga mazza qilib yashaganim yaxshi emasmi? O'zbekiston ham yana yangi O'zbekistonimish. Na sharoit bor. Uyimda ko'mirim yo'q, svitim yo'q. Dod demayman o'n narsalar uchun. Ish ber, ish ber, qolgan hammasini o'zim qilaman. Boyagi deputatning aytgani 2,5 millionlik ish bilan ta'minlab qo'y 5 ta kishiga. 5 ta kishi bizar ro'zg'orga. Tupurdim O'zbekistonga.
Mani qisqacha ma'ruzam shu. Kelib mayli otib tashlanglar. Roziman undan ko'ra. Bolalarim ko'chaga qolsin undan ko'ra.